Assalomu alaykum hurmatli obunachilarim. Mana bugun biz Toshkentga Qibray tumaniga yetib keldik. Konteyner mahsulotidan tom yopish necha pulgacha bo'lsa yoritib beramiz. Taxtaga qaraganda ancha arzon va ancha sifatli chiqar ekan. Bemalol ustalarga murojaat qilsa, nomerlarni chiqarib qo'yganman. Tomlar bo'ladimi, uylar bo'ladimi, katta sexlar, zavodlar bo'ladimi, futbol polalar bo'ladimi, mana shu chortada yopib berishadi. O'zi bu obyektimiz katta molxona ekan, 25 metrgacha bo'lgan joyda ustumsiz yopib berishar ekan. Garantisi bez ограничения deyaptilar. Albatta garantisi boshqa zo'r ekan. Taxtaga qaraganda ancha arzon va ancha sifatli chiqadi. Bemalol baho berishlaringiz bo'ladi. Konteyner mahsulotini mana shu chiroyli qilib yopib berishibdi. Kvadrat metrlariga kelsak, 1 kvadrat metr 150 ming so'mdan boshlanadi. 250 ming so'mgacha ustaxi, material hamma narsa ichida. Aloqaga chiqsa 12 ta viloyat bo'yicha xizmat ko'rsatadilar. Agar sizlar mana shu tomingizni sifatli va arzonga yopmoqchi bo'lsangiz, mana shu tomonlarga chiqarib qo'yganmiz. Tezda aloqaga chiqsa, nasib etsa barcha viloyatlar bo'yicha xizmatlar bor ekan.